Qor malikasi Hans Christian Andersen ertagi asosida. Andersen ertak va hikoyalari. Shoshmay turing, men hozir. Birinchi soyabon. Ikkinchisi. Voy. Endi salomlashsak ham bo'ladi. Sizlarni ko'rib turganimdan juda xursandman. Siz ham salomimni qabul qiling. Dunyo bolalarining do'sti Hans Christian Andersen. Qushlar, gullar, kursilar va hatto mana bu eski javon ham unga o'z ertagi hamda hikoyasini so'zlab berardi. Bir qanchasini mendan ham bilib olgan. Mana bu so'zlarni men haqimda aytgandida, Olle Lukoyichalik dunyoda hech kim bunchalik ko'p ertak bilmaydi. Ha, ya. Sizga o'zimni tanishtirmabman-ku. Meni ismim Olle Lukoy. Qadimda odamlar meni tushlar xudosi deb atashardi. O'zingiz ayting, axir xudoga o'xshaymanmi? Men bor yo'g'i kichkina sehrgar odamchaman. Oqshom tushganda yostiqqa bosh qo'yib, momoq choyshabga o'ranib olganingizda, men har biringizni yoningizga oyoq uchida borib, astagina sizni tomoningizga puflayman, mana bunday qilib. Shundan keyin ko'zlaringiz yumilib, mazza qilib uxlay boshlaysiz. Ana shu onda men soyabonimni olaman-da. Masalan, mana bu rang-barangini yaxshi mo'min qobil bolalar ustidan aylantira boshlayman. Mana bunday. Va ular tun bo'yi tushlarida g'aroyib ertaklarni ko'rib chiqishadi. Ikkinchi soyabonim esa quloqsiz bolalarga mo'ljallangan. Uni qo'limga olaman. Bolalar uxlaganday go'yo, lekin ombordagi to'nki misol yotaveradilar. Tushlariga esa hech nima kirmaydi. Lekin ishonchim komil. Sizlarni hammangiz mo'min qobil, yaxshi xulqli va odoblisiz. Urushqoq, janjalkash va erinchoq emassiz. Shuning uchun ham sizlarga ajoyib ertakni aytib bermoqchiman. Quloq soling va tomosha qiling. Qarshingizda qadimiy shahar.
Герда, Герда, сен қайырге су сепепсен. Вай, нима қылып қойдым. Яқшы ем кетепеге қарамады. Османды бұрайында хам болады, йок? Қара, қара сенші, қалдырғоч гүл алып келді. Ха, мен хам сенге соға қылмақчы ман. Мана, оны сен үшін остырдым. Мен есі мана бұны сен үшін остырдым, Герда. Рахмат, Кай, кел мана бұны бір туа кейкіп қояйлик. Яқшы. Мана бұндай. Икісі хеч ам ажралмасын. Худды біздей. Дост болышсын. Худды біздей. Бір-біріні яқшы көрсін. Бір-біріні яқшы көрсін. Худды біздей. Ха. Кай. Герда. Бар япман. Кет япман. Хайыр, Герда. Көрішкі онча, Кай. Shunday qilib, ular bir-birini qattiq sevardi. Yozni o'zlarining kichik bog'chalarida o'tkazishar, yomg'irlar boshlanib, ortidan qora sovuq tushganda, uzoq qishki tunlar cho'kkanda, Kay Gerdalarnikiga kelar va uning buvisi bolalarga ertak aytib berardi. O'tinni qorada qarsillab yonib turishi, deraza ortida sovuq bo'lganda boshqacha bo'ladi-da, bolalar. Qaranglar, yana qor yog'a boshladi. Uning har bir zarrasi oq bol ariga o'xshab ketadi. Bujon, bu oq bol arilar, qor zarralari qayerdan kelishadi? Aytib bering. Sovuq shimoldan bo'tam. U yerdan muz ummoni osha ayoz shamollar olib keladi. Bo'ron va tumanlar qurshovida uchadi bolam. Ularni bari qor malikasini sodiq xizmatkorlari. O'sha yerda muz qasr bor. Bu qasrda qor malikasi yashaydi. U chiroylimi? Chiroyini ta'riflashga so'z ojizlik qiladi. U bus butunicha muzdan iborat. Ko'zni qamashtiradigan darajada yaraqlovchi billurday muzdan, lekin tirik. Ko'zlari yulduz misol charaqlaydi. Ammo ularda mehr yo'q. Muz qasrida ko'p g'aroyibotlar mavjud. Unda muz oyna bo'lib, qor malikasi unga qarab butun bisotini ko'ra oladi, bolam. Cheki yo'q muz dalalar. Muz iskanjasida qolgan dengizlar. Ko'pincha tunda u shahar ko'chalari bo'ylab yuradi-da, derazalardan mo'ralaydi. Voy, ana u! Bizga tikilib turibdi. Nega qo'rqasan? Bu yerda hech kim yo'q-ku. Qo'rqoq voy. Айтыңчы, о, қор малекесі, бұ ерге кел олмайды ма? Келіп көрсінчі, оны қызып түрген ұчаққа отқазып қойсан, бір зымды еріп кетәді. Қызып түрген ұчаққа? Еріп кетәді. So'zlarini diqqat bilan eshiting, muz parchalari.
Бутон сехарли кудратым билан буйрук бераман. Бундан нары кетин. Шамолнинг аюсиз эпкини билан ер узра айланып учин. Зараларингиз билан калтафахм одамларни кўзи ва юрагига санчилинг. Кимники кўзига бир ўткир зарача кирса, атрофида фақат ёмонликларни кўрадиган бўлсин. Зарача юрагига санчилганлар эса ёвуз одамга айлансин. Ёвузлик уларнинг доимий амали бўлсин. Буйраман, абадий шундай бўлсин. Қана учинглар. Вой, бирдан бўрон турдими? Қани бир кўрайликчи. Юр. Вой, қор маликаси. У бу ерга қараяпти. Деразамизга қара. Bolalar, tezroq oynani yopinglar. Voy, o'tkir zarracha ko'zimga sanchildi. Yuragimga ham. Kay, menga ko'rsatchi. Bo'ldi. O'tib ketdi. Chiqib ketgan bo'lsa kerak. Ularni axlatga tashlab yubor. Bujon! Bujon! Yig'lama, Gerda, yig'lama. Qizalog'im. Bechora, Kay. Uni yuragi muz parchasiga aylanib qoldi. U Gerdani xafa qiladigan, hattoki buvisini ermak qiladigan bo'ldi. Hammasiga sababchi muz parchasi bo'lib, u avval ko'ziga, keyin yuragiga sanchildi. Mayli, endi davomini ko'ringlar. Yurasan. Axir oldilari chanada uchrarding-ku. Hech yiqilmasdim. Yiqilsam ham yig'lamayman. Yiqilmaysanmi? Yig'lamaysanmi? Yo'q. Unda o'tir. Mana senga yiqilmaslik-u, mana senga yig'lamaslik. Thank you.
Meni issiq o'choqqa o'tqazib qo'ymoqchimiding? Sovuq qotibsan shekilli. Qani beri kel. Haliyam sovuqmi? Sovuq qotib ketyapman. Og'riyapti. Mana bu yerim. Boshqa seni o'pmayman. Menga ishon, bolajonim. Bu yerlardan g'aroyib saltanat tomon ketamiz. U yerga borgach, hamma narsani unutib yuborasan. Yuraging muz parchasiga aylanib qoladi. Unda na shodlik, na g'am bo'ladi. Faqat osudalik va hissizlik. Bu chinakam baxt degani. Nihoyat qish tugabdi. Ammo Kay qaytib kelmabdi. Kichkina Gerda uni bekorga kutibdi. Lekin nihoyat bahor kelgach, Gerda eng yaxshi ko'ylagini va yangi qizil kavushini kiyibdi-da, uxlayotgan buvisidan bo'sa olib, Kayni qidirib topish uchun yo'lga tushibdi. Kichkinagina, lekin jasur Gerda. Aytinglarchi, tutingan akam Kayni qayerdaligini bilmaysizlarmi? Bilmaymiz. Balki sen Kayni qayerdaligini bilarsan? Yo'q, bilmayman. Men hozirgina tug'ildim. Daryo, aytchi, balki Kay cho'kib ketgandir. Mana kovushimni ol. Men qizg'anchiq emasman. Faqat Kayni qayerdaligini ayt. Meni sovg'amni rad etyapsanmi? Bilmasligim mumkin emas. Iltimos, ola qol. Minnatdorman, Daryo. Meni Kay tomon olib ketyapsanmi? Ehtiyot bo'l, qo'rqma. Shovqinni bas qiling. Bo'ldi dedim. Voy, bechoragina qizaloq. Salom. Bu katta va tezoqar daryoga qanday tushib qolding, qizim? Men tutunga akam Kayni qidirib yuribman. Yura qol, yur.
qorning ochgandir, charchagandirsan. Qanday chiroyli gullar! Ulardan Kay haqida so'rasam maylimi? Sen o'zing gul misolsan. Ko'pdan beri mana shunday yoqimtoy, kichkinagina qizalog'im bo'lishini orzu qilgandim. Yotib damingni ol. Yo'q, yo'q. Men Kayni izlashim kerak. Uxla, uxla. Hammasini unut. Bu yerda o'tkazgan har bir kuning bir soatday tuyulsin. Hafta esa kunday. Uxla, uxla. Bu kampir shoh jodugarlikni bilardi. U yovuz jodugar emasdi. Faqat ahyon-ahyonda hunarini ishga solardi o'z manfaati uchun. Bu gal esa nima qilib bo'lsa-da, Gerdani uyda olib qolishni istardi. Buning uchun esa qizaloq barini unutishi kerak edi. Qayni ham nima qilyapman? Qayerga ketayotgan edim? Nima uchun? Hech narsani eslolmayapman. Mutlaqo. Nega ko'nglim bunchalik g'ash? Yuragimda g'am bor. Gullar. Gullar, oq va qizil. Esladim. Kay! Iltimos, kelmang. Iltimos. Shovqin solmang. Kichkina gerdaga rahmingiz kelsin. Eshik. Hurmatli eshik. Men qani topishim kerak. Iltimos, meni qo'yib yubor. Rahmat. Shamol. U yerda esa yoz. Вероятно, мальчик. Да-да, хороший.
добрый, смелый. Хороший, добрый, смелый. Недавно у вас появился один такой. Может быть, это Кай? Появился. И очень понравился нашей принцессе. Кай не может не нравиться. И теперь она его от себя никуда не отпускает. Они стали неразлучными. Товарищами. Господин Каракс, скажите, как мне его найти? Нет, ничего проще. Я отведу вас во дворец. У него русые кудри. Кай! Смелые, голубые глаза. Конечно, Кай! Скорей, скорей, бежим! Подождите! Не бегите! Ну вот, пришли. Как здесь красиво! Это моя невеста. Здравствуйте. Она служит в дворце. А это сестра нашего принца. Здравствуйте. Вы очень удачно попали к нам. Сегодня во дворце бал. Но вас не пустят во дворец. Почему? Ну, вы ведь босая. Ах, босая. Кар-кар. Валяй. Ну, хорошо. Ждите. Позднее я проведу вас с черного хода. Спасибо. Ой, как хорошо. Юрагем, как бьет. Дукулев, кетьяпе.
Naqadar betakalluf gaplarni eshityapman, yura qoling. Ana yana bittasi. Eshityapsizlarmi? Ichi bo'mbo'sh. Nima qilyapsiz? Axir u haqiqiy. Mana yetib ham keldik. Hozir uni ko'raman. Topdi. Voy, bu emas. U emas. Soqchilar! Soqchilar! Ushlang ularni! Bechora qizcha. Qo'rqma qizaloq. Aytchi, senga nima bo'ldi o'zi? Nima bo'ldi? Meni kechiring. Do'stlarimni ham. Biram qiziqki. Sizni tutgan akam qaysiz deb o'ylabman. Uni butun dunyodan qidiryapman. Naqadar ajoyib. Nega qaqayib turasizlar? Ularni qo'yib yuboring. Endi o'nga o'giriling. Joyingizga jo'nang. Nega ko'z yosh to'kyapsan, bechora qizcha? Naqadar ta'sirli. Ha, bu Kay emasdi. Naqadar qayg'uli holat. Chindan ham, Kay qayerda o'zi? Qani, bir qaraylik-chi. Qidirib ko'ramiz. Ha, mana u. Yerning muzli cho'qqisi. Ular haqiqiylardan ko'ra qiziqarliroq. Sen haqsan, Kay. Naqadar bemisl aniqlik. Birontayam noto'g'ri chizig'i yo'q.
Juda aqlli yigit bo'lib qolding, Kay. Ha. Lekin ularni sira ifori yo'q. Kay, senga ko'p bor aytganman. Gullar ifori, go'zalligi va zavqi, shoirlar she'ri va muhabbat aslida yo'q narsa. Buni barini unutishing kerak. Kay, unutishing. Ha, unutishim kerak. Shodlik nimaligini bilasanmi, Kay? Yo'q. Go'zallikni-chi? Yo'q, bilmayman. Muhabbatni nimaligi yodingda bormi, Kay? Muhabbat? Bilmayman. Meni yodimda Gerda. Gerda? Ha. Sen Gerdani eslaysanmi? Ha. Hech qisi yo'q. Tez orada uni ham unutasan. Yaqinda yuraging butkul muzga aylanadi. Gerda, senga mana bu oltin aravani hadya etamiz. Mana bu issiq kiyimlarni ham. Iloji boricha yayov yurma. Yaxshi. Yayov yurmayman. Qar, hayr. Rahmat sizga. Rahmat. Qayni tezroq topishingni tilayman. Hayr! Hayr! Oq yo'l Gerda. Odamlar va jonivorlar biram mehribonki. Oltin, moyna, qizaloq. Uni qarang, qanchalik oppoqqina, do'ndiqqina. Seni pishirib yeb yuboramiz. Qani beri kelchi. Oy! Yana tishlashni boshladingmi? Hay, yaramas qiz! Qulog'imni qo'yerga bor! Yaramas! Nari turing! Bu meni o'yinchog'im! Mo'ynali muftasini-chi? Bu yoqqa bering! Onangga qo'l ko'taryapsanmi? Voy, voy, voy! Qani hammangiz nari turing! Qo'rqma, ular senga tegishmaydi! Toki meni jahlimni chiqarmaguningcha,
Хоп. Пол қопларин зор екен. Мана, ола қол. Қалпақча. Уны хам. Қане, кеттік. Shamoldan o'zishga ildam chog'laning. Qani uchqur otlar, parvoz aylang-chi. Mayli siqorishga shaxdam otlaning. Sizga madad bersin shavqatsiz qamchi. Hoy, qani yordamga shoshilinglar. Bo'la qolinglar. Ishyoqmaslar, qabul qilib olinglar, tezroq. Qani kel. Mana bularga qara. Bular meni jonivorlarim. Ma, ushlab ko'r. Bechoralar. O'rmon jonivorlari. Salom, Pyashka. Qani, raqsga tush. Raqsga tush, Pyashka. O'yna. Uni qiynama. Iltimos qilaman. Bekor gap. Befoyda rahmdillik. Endi sen ham meni jonivorlarim bilan yashaysan. Malika. Men Malika emasman. Men oddiy gerdaman. Men dunyo kezib, tutingan akam qayni izlab yuribman. Tentaklik. U qayerda o'zi? Bilmayman. O'ta ketgan tentaklik. Qani, bir boshdan gapirchi. Aytib bera qol. Shanda chana g'oyib bo'ldi. Qayni noma'lum tomonga olib ketdi. Manguga. Yo'q. Ular seni o'ldirishmaydi. Yaxshisi o'zim. O'zim seni o'ldiraman. Biz bilamiz. Ha. Bilamiz, qayni qayerdaligini bilamiz. Uni qormalikasi olib ketdi. Qormalikasi? U uyimizni oldidan uchib o'tdi. Laplandiya tarafga qarab, uni sovuq nafasidan hamma muzlab qoldi, faqat biz omon qoldik. Laplandiya? Qayerda u? Uzoq shimolda. Bu yerlar naqadar ajoyib. Bu yana qanday bemanilik? Qayni qayerdaligini bilishar ekan. Bo'ldi, yig'lama. Xo'sh, nimani bilasizlar? Bilamiz. Bilamiz. Biz hammasini bilamiz. Men ham bilaman. Bilasan? Bilasan. Yeah.
Құлақ сал, сені азат қылеман. Ивазыға есі қызны анауы қор мәлекесіні алдыға олып барысан. Қандай яшы? Миннадарман. Қой, сіздер жым болыңлар. Болмасы фікірімден қайтаман. Ілттім ағыз болмасы фікірден қайтады. Шошылмасыншы. Мана сенге қалпағын. Рахмат. Қол қоплай. Рахмат. Муфта. Рахмат сенге. Йоқ, муфтаны өзімге қолдыраман. Қаны, тезра болы қол. Сенге қамасы үшін рахмат. Рахмат. Болды қалы еғілама. Қош, бәлкі фікірімден қайткеным еңшіздір, а? Қайыр! Бей файды көңгілченлік. Қаны тезрақ кет бұйырдан. Чақ мақтай ұч. Қысчаны ұқтияп қыл, ештеп самы. Әлбұда! Бей файды көңгілченлік. Сізлер хам юқалыңлар, қаны тезрақ. Сізлер хам ұчып кетін. Хам маңгіз юқалың бұйырдан, көзімге көрінмей. Бей файды көңіл жәлің. Бас қыл, тегмейлер менге үлтімаз. Динч қойыңлар. Бичоралары, тоғры, қор мәлекесі бұй ерлерден өткенді, лекін бүнге аңчы болды. У бұй ерлерден нәріге Финляндия томанге кетті. Мен әке амчы? Ха, яныда бір болы барыды. Жүді соққаткені көрініп тұрарды. Бұқай! Азизам, үлтімаз! Қайны тапшымыз керек, тезрақ! Ех, әттен, қоғызым еғді. Ға, майлы. Мана шүндей, шүндей. Бұны қары фин кемпірге беріп қой. О, сенге ярдан берады. Қаны шашыл, тезрақ бол! Мен яна азатман. Бірақ хазыр шашыл япман. Шашыл япман.
ko'ram. Bay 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 bay. Yordam ber gerdaga. Kay, uni qutqarishim kerak. Unga 15 ta pahlavon kuchidan ber, iltimos. Yo'q. Bu qizaloq shu qadar kuchliki, har qanday jodu befoyda. Axir sodiq yurakdan kuchliroq narsa bormi dunyoda? Shoshilish kerak. Uxlayotganim yo'q. Uyg'oqman. Bay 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 bay. Qo'l qopchi. Qalpog'ing qoldi. Bay bay bay, kino olmading-ku. Etiging qoldi-ku. Bo'stiningni kiyib ol, bo'stiningni. Bu sendan o'tinaman. Oldingga yur, iltimos. Qarishimiz kerak. Eshityapsanmi? Azizam, tura qol. Bilaman, holdan toyding. Bilaman. Lekin iltimos qilaman. Tura qol. Men tergan shaklni buzib yuborma. Kay. Kay. Kay.
juda issiq. Og'riq bor, mana bu yerimda. Voy! Bu muz parchasi-ku! Gerda! Taniding! Taniding! Qanday yaxshi! Gerda! Gerda! Kay! Qor malikasi! Qo'shdik bu yerda! Qo'shdik, Kay! Befoyda! Baxtli bo'linglar. Rahmat. Yaxshi qolinglar. Xayr. Baxtli bo'linglar, bolalarim. Rahmat sizga. Xayr bo'lsin. Baxtli bo'linglar. Rahmat. Xayr bo'lsin. Baxtli bo'linglar. Xayr. Hammasi uchun rahmat. Xayr. Bizni gullarimiz. Ular yana gulladi. O'ylashimcha, ularni, shuningdek sizlarni ham oldinda ko'p g'aroyib ertaklar kutyapti. Meni ertagim esa ko'rib turibsiz. Tugadi.